Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana pavloniya daraxti. Mana qanaqa baland bo'lgan. Manzaraga ekkanmiz. Alloh xohlasa mana erta bahordan planimiz bor, shuni aralashdi. Polni keyin tegidan chiqqanini yilma-yil oyma-oy video qop qanaqa tez o'sganlarni YouTube kanalimizga qo'yamiz, ko'rishinglar mumkin. Mana mana shu yerdan aralaymiz, yer bilan barobar qilib. Yonidan chiqqan kichkina-kichkina nixollarni bittasini qoldiramiz. Bunaqa daraxtlarimiz ko'p. Kanalimda ko'rishinglar mumkin. Mana mana shu daraxtga 6 yil bo'lgan, 6 yillik daraxt. Вот 6 лет этому дереву, павлоне. Вот высота. Mana yonidan mana o'zi chiqqani bor mana. Mana qanaqa bo'lgan. Mana balandligi. Hozir buni lineykada ham o'lchaymiz. Ko'rishinglar mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar.